Assalomu alaykum, futbol xulosmantara e'tiboringiz markazida futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Jahon chempionati 2022 Urugvay Janubiy Koreyani mag'lub eta olmadi. Jahon chempionati X guruhi 1-tur doirasidagi dastlabki bahsda Urugvay Janubiy Koreyaga qarshi saf tortdi. Education City stadionida o'tgan uchrashuvda teng kurashlar osil o'tdi. O'yin davomida ikki tomonda ham bir qator vaziyatlar yuzaga kelgan bo'lsa-da, Suarez, Nunes, Cavani, Son Heung-min singar nomdor forvardlar to'p surgan bahs nursiz durang bilan yakunlandi. Shu tariqa Urugvay va Koreya bir ochkodan ishlab olishdi. Jahon chempionati 2022 Ronaldo rekord qayd etgan bahsda Portugaliya Ganusidan qiyin g'alabaga erishdi. Qatarda davom etayotgan Jahon chempionati 2022 X guruhi 1-tur doirasida Portugaliya milliy jamoasi Ganaga qarshi maydonga tushdi. Stadion 974 da kechgan bahs turnirning eng qiziqarli o'yinlaridan biriga aylandi. O'yindagi hisob 65-daqiqada ochildi. Ronaldo Ganali himoyachi bilan kurashda penalti ishlab 11 metrlik jarima zarbasidan aniq foydalandi. 1-0. Ushbu gol orqali Cristiano 5-ta jahon chempionatida gol kiritgan tarixdagi birinchi futbolchiga aylanib rekord qayd etdi. Portugallarning quvonchi uzoqqa cho'zilmadi. 73-daqiqada Kudusning uzatmasini Ayo golga aylantirdi. 1-1. Oradan 5 daqiqada Bruno'ning dastlabki uzatmasidan Felix aniq foydalanib, stadionni larzaga keltirgan bo'lsa, zaxiradan maydonga tushgan Leo 2 daqiqa o'tmas Fernandesning ikkinchi assistini golga aylantirdi. Zaxiradan maydonga tushgan Buxoriy 89-daqiqada o'z goli bilan intrigani qaytardi. 3-2. Jami 100 daqiqa davom etgan o'yin yakunigacha Portugallar qiyinchilik bilan g'alabani saqlab qolishdi. Shu tariqa Portugaliya 3 ochko bilan X guruhida 1-o'ringa ko'tarildi. Janubiy Koreya va Urugvayda 1 ochkodan bo'lsa, Gana so'nggi o'ringa tushdi. Jahon chempionati 2022 Braziliya mundialni Serbiya ustidan qozonilgan g'alaba bilan boshladi. Qatarda o'tkazilayotgan Jahon chempionatida 1-tur bahslari yakuniga yetdi. Chempionlikka da'vogarlardan biri Braziliya Richarlisonning dubli evaziga Serbiyani mag'lubiyatga uchratdi. Hujumchi 1-golda darvozabondan qaytgan to'pni ochiq darvozaga yo'llagan bo'lsa, 2-da akrobatik zarbasi bilan super gol muallifiga aylandi. Guruhning 1-o'rnida Shvetsiya Kamerundan minimal hisobda ustun kelgandi. 2-tur 28-noyabrda bo'lib o'tadi. Braziliya Shvetsiya bilan o'yinda play-off yo'llanma sohibini aniqlasa, Serbiya va Kamerun o'zaro to'qnash kelishadi. Kanalimizning doimiy homiysi sizga eng katta koeffitsentlarni taklif qiladi. Kiring ro'yxatdan o'ting Real Food kodi orqali katta bonusga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Omad silkasi esa doimgidek kommentariyada. Ronaldo 5-ta jahon chempionatida gol urgan 1-chi futbolchi bo'lganimdan faxrlanaman. Cristiano Ronaldo jahon chempionati 2022 1-turdan o'rin olgan Ganaga qarshi bahsdan so'ng o'z fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Portugaliyalik futbolchi jamoasining 1-golini urib 5-ta mundialda to'p kiritgan 1-chi futbolchiga aylandi. Bu ajoyib lahza 5-chi jahon chempionatidagi golim. G'alaba qozondik, turnirni yaxshi boshladik. Juda muhim g'alaba. Bilamizki, bunday musobaqalarda 1-o'yinda g'alaba qozonish muhim. Va yana bir rekord, ha, ketma-ket 5-ta jahon chempionatida gol urgan yagona odamman va bundan faxrlanaman. Jamoa ajoyib futbol ko'rsatganidan xursandman. Qiyin o'yin bo'ldi, lekin haqli g'alabaga erishdik. Manchester Unitedga tarix yopildi, bor e'tiborimni faqat jahon chempionatiga qaratganman. G'alaba qozondik, men jamoaga yordam berdim, qolganlari muhim emas, deydi 37 yoshli futbolchi. Apple Manchester United'ni 7 milliard euroga sotib olishi mumkin. Apple kompaniyasi Manchester United klubining yangi egasiga aylanish imkoniyatini ko'rib chiqmoqda. Daily Star xabari ko'ra, Glazerlar oilasi Apple kompaniyasiga jahonning eng yirik klublaridan birini 6.7 milliard euroga sotishga tayyorligini ma'lum qilgan.
Qayd etilishicha, jahonning eng qimmat va boy brendlardan sanalmish Apple United darajasidagi klubga egalik qilish tajribasi yo'qligiga qaramay, bosh direktor Tim Cook MU'ni sotib olish imkoniyatlarini ko'rib chiqmoqda. Cookning rejalaridan biri Manchesterda jahonning eng yaxshi stadionini barpo etish. Avvalroq Glazerlar oilasi klub Manchester Unitedni sotishga tayyorligi haqida ma'lum qilgandi. Klub muxlislari ko'p yillardan buyon Glazerlar oilasiga nisbatan norozilik namoyishlari o'tkazib kelishmoqda. Bungacha Manchester Unitedni sotib olishga Britaniyalik milliarder Sir Jim Ratcliffe qiziqish bildirayotgani haqida xabar qilingandi. Shuningdek, Amazon va Facebook kabi yirik IT kompaniyalari ham klubni sotib olish uchun munosib xaridorlar sifatida ko'rilmoqda. Manchester United Depay'ga qiziqishini tikladi. Manchester United Barcelona hujumchisi Memphis Depay'ga qiziqish bildirmoqda deya xabar beradi SportS. Hujumchining kataloniyaliklar bilan shartnomasi 2023-yilning yozida yakuniga yetadi. Joriy mavsumda klubi safida 3ta o'yin o'tkazib, bitta gol urgan. Oldinroq Barsa Depay'ni 5 million euroga sotishga tayyor ekanligi xabar qilingandi. Kataloniyaliklar futbolchining maoshini tejashni istaydi va ko'proq o'yin amaliyotiga ega bo'ladigan jamoaga o'tmoqchi. Depay 2021-yilning iyul oyida Barcelona safiga Leondan Tekinga qo'shilgandi. Ziyech qishda ketishga qaror qilgan. Chelsea yarim himoyasi Hakim Ziyech bosh murabbiy Green Potterning rejalariga kiritilmagan deya xabar beradi Insider Nicolas Kira. Shu munosabat bilan 29 yoshli marokashlik qishki transferlar onasida klubni tark etishga tayyor. Joriy mavsumda futbolchi londonliklar safida 9ta o'yin o'tkazib gol ura olmadi. Futbolchi bilan shartnoma 2025-yilning yoziga qadar tuzilgan. Transfer market uni 17 million yevroga baholamoqda. Milan Leao'ning maoshini 4 barobarga oshirmoqchi. Milan klubi hujumchi Rafael Leao bilan shartnomani uzaytirish borasida muzokaralar olib bormoqda deya xabar beradi Football Italian. Italiya klubi futbolchiga 2027-yilning yoziga qadar 6 million yevro maosh bilan yangi shartnoma taklif qilmoqda. E'tibor bering, hozir futbolchining maoshi mavsumiga 1,5 million yevroni tashkil qiladi. 23 yoshli portugaliyalik joriy mavsum asirida 14 o'yinda maydonga tushib, 6 gol urdi va 4 golli uzatmani amalga oshirdi. Uning Milan bilan amaldagi shartnomasi 2024-yilning yozida yakuniga yetadi. Manchester United Ronaldo o'rniga ideal nomzod topdi. Yaqinda Manchester United Cristiano Ronaldo bilan shartnomani bekor qilganini e'lon qildi. Qizilvislarning portugaliyalik hujumchi bilan xayrlashuvi va unchalik yoqimli bo'lmadi. Boisi bir necha kun avval Ronaldo shoshuvli intervyu berib, unda klubdagi kamchiliklarni ochib tashladi. Shu sabab Manchester United hujumchi bilan shartnomani bekor qildi. Endi klub yangi hujumchi izlamoqda. Fecharsiyas nashri xabariga ko'ra, klub yulduz Harry Kane'ni Cristiano Ronaldo'ning o'rniga ideal nomzod sifatida ko'rmoqda. Ta'kidlanishicha, qizilvislar Kane'ni qishda o'z safiga qo'shib olishni rejalashtirmoqda. Harry Kane avvalroq o'z faoliyatida yangi sahifa ochish niyatida ekan haqida gapirgan edi. Ammo Tottenham rahbariyati qo'yib yuboradigan holatda emas. Kane'ning shporlar bilan shartnomasi 2024-yilning o'rtalariga qadar amal qiladi. Manchester United ayni payt London klubi bilan muzokaralar olib bormoqda. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqgan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.